Kim ediz? Bu mukofot olishingizni? Bilasizmi, 2 yildan oshiq mehnat qilingandan keyin baribir yaxshi niyat, umid qilasiz va o'ylaymanki, butun ijodiy jamoamizga bu juda katta mukofot bo'ldi. Aha. Sizningcha mana shunday mukofotlarga ko'proq erishish uchun qaniq nimalar qilish kerak ekan? O'tgan safar ham yig'ilish vazirimiz bilan yig'ilish bo'lganda aytganman, o'sha san'at va madaniyat talabalari bilan yig'ilish bo'lganida aynan o'sha biz aktyor yoki rejissyor yo'nalishida ta'lim olayotgan bo'lsak, aynan biz o'ynashimiz kerak o'sha yaxshi rollarni, begonalar emas, aynan o'zini professional egalari o'ynashi kerak. Buning uchun esa o'z ustimizda ishlashimiz kerak, yangidan-yangi bilimlarni o'rganish kerak. Bilimdan boshqa najot yo'q, to'g'ri. O'shaning uchun hech qachon to'xtab qolmaslik kerak. Nimalar o'tdi ichingizdan mana shu mukofotni olayotgan jarayoningizda? Juda ham hayajonlanib o'tirdim to'g'risi. Chunki baribir 2 yildan oshiq mehnat qilgandan keyin kutasiz-da. O'shaning uchun mana hozir nafaqat o'zim uchun, butun o'sha 100 dan ortiq ijodkorlar mehnat qilgan bo'lsa, ularni hammasi uchun xursandman. Bu hammamiz mukofotimiz. Kino olamidagi eng katta ustozingiz kim? Kimni haqiqiy ustozim deb bilasiz? Kino olamiga meni olib kirgan, o'zini filmlari orqali meni xalqqa tanitgan rejissyorimiz Hilol Nasimov bo'ladilar. Men ulardan kinodagi ilk ustozim, men ulardan butun umr minnatdorman ustoz. Sizni yaxshi ko'raman.